Otabek. Labbe. Telefoningiz yangimi deymana stol ustiga qo'yib qo'yibsiz. Muxlisaxon yappa yangi sovg'a qilishdi. Oo, zo'r-ku. Telefon sovg'a qilishsa. A bu qo'lingizdagi soat ham rosa chiroyli ekan. Qimmat bo'lsa kerak-a? Yadan beri qo'lingizdan qo'ymayapsiz. Endi bilmasam, lekin bu ham sovg'a. A kitob ham sovg'a deng. Topdingiz. Tug'ilgan kunimda sovg'a qilishgandi. Rostdanmi? Unda zo'r-ku Otabek sizga shunaqa yaxshi narsalar sovg'a qilishsa. Bilasizmi, tug'ilgan kun deganingizga yodimga tushdi. Bugun 26-aprel va bu sana ko'plab buyuk insonlar tavalludi bilan bog'liq. Keling, muxlisaxon, yaxshisi bu shaxslar kimligini hozircha sir tutamizda dasturni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangi tong xayrli kunni boshlab kelsin. Assalomu alaykum. Xayrli kun esa fayzli oqshomga ulansin. Shirchoy dasturining navbatdagi soni Milliy telekanalning sizga atalgan sovg'asi bo'lsin. Muxlisaxon, meni ham erta tongdan sizga bir sovg'am bor. Xo'sh, qanaqa ekan? Juda samarali, juda foydali sovg'a. Qani ayta qoling yo bera qoling. Yo fitness daqiqa sahifasi. Aa, unda bu sovg'ani nafaqat menga, balki barcha muxlislarimizga taqdim qilishimiz mumkin, marhamat. Thank you.
Unga intizor, men nigoringa intizor, ey sevgili yor, ey sevgili Otabek, ishtiyoq ilhomni chaqiradi. Muxlisam, ilhom esa ijodni chaqiradi. Ijod ishqni chaqiradi. Ishq esa ishtiyoqni chaqiradi. Bizni san'atga, ijodga bo'lgan ishqimiz aslo so'nmaydi. Va albatta san'atimiz fidoilarini azizlar biz doimo qadrlaymiz, e'zozlaymiz. Azizlar, bugun afsonaviy san'atkor Botir Zokirov tavallud ayyomlari. Shu munosabat bilan studiyamizga Zokirovlar sulolasining munosib davomchilaridan biri bo'lgan Ohista Jamshidni taklif etdik. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz studiyamizga, keling, marhamat. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Jonli ijro bilan charchatib qo'ymadikmi? Aytingchi, Botir Zokirovni sizni ijodingizga ta'siri qanday? Bevosita ta'sirlari bor desam bo'ladi. Chunki birinchi qo'shig'imiz o'zi Qaydasan qo'shig'idan boshlangan. 2000-yilda akam bilan birgalikda xo'jayinimda Akangiz, ya'ni kim Javohir Zokirov. Xo'jayinim gitara chaladi. Shu gitara chalib, u etaman dedi, kel. Bu nima qilishdi? Keyin vaqt o'tdi, nimadir o'xshamadi. U ham o'z ishi bilan band bo'lib qoldi. Keyin men xirgor qilib yurardim. O'z yoshligimdan shunaqa o'zimcha hayotimda qo'shiqchi bo'laman deganmasman. Chunki butun bir oila xonandalar, aktyorlar bo'lib turganda, endi faqat men edim mashg'ul etmagan, endi men ham yetvordim. O'sha aytvordim deyapsiz, qo'shiq aytib ketishingizga nima sabab bo'ldi? O'zi aslida Otabek Oqstopani sohalari bu san'atshunos ekan, buni qarang, nazariyachilarda. Birdan siz ham qo'shiq kuylab yubordingiz. Men butun umr oilamni so'lat bosib, yo'q, men bu ishni qilishim kerak emas, chunki Botir Zokirov bor joyda, Farruh Zokirov bor joyda men bu narsaga qo'l urolmayman. Lekin boshqa narsani ham tushundimki, hammani o'z yo'li bor. Jasoratingiz yetmagan-da avvalgi. Yo'q. Chunki buyuklarni oldida biz kim bo'ldik degan bir fikr bo'lgan. Aqstopa qanchalik mas'uliyat yuklaydi Botir Zokirov sulolasi bo'lish? O'sha turgan bilgan mas'uliyat. Faqat shu qatga chiqmasam nuqul shu narsani eslayman, chunki birov bilsa, birov tansa falonchini farzandi-yu, Jamshid Zokirov farzandi. Shunga munosib bo'lishga harakat qilaman, lekin bu juda ham qiyin. Shu boshida aytganingizdek, nima sabab bo'lgan? Shu yoshligimizdan bilan ashulasini eshitib kelganmiz, Botir amaqimi, Farhom amaqimi. Bizani nafaqat musiqiy dedimiz, balki umuman dunyoga, dunyo qarashimiz ham shu tariqa shakllangan. Botir amaqim chizardilar-ku, bizning uyimizda rasmlar bo'lardi. Uzun yo'l edi. Rasmlar turardi deb biz qarab, endi kichkina bolamiz, uncha tushunmasdim. Kim bu, nima deb so'rardik. Bu mana Botir amaqimni chizgan rasmlar. Ha, dirdim, lekin unaqa tushunmasdim. Lekin keyinchalik hozir tushunishimcha, shu dunyo qarashim bilan didimmi shakllanishiga shu narsalar sabab bo'lgan. Shu ijodiy bir muhitdi, to'g'ri? Albatta. Botir Zokirovni oilangizda aynan qaysi qirralari ko'p eslanadi? Elas eslaydigan bitta bir voqea bor. Tug'ilgan kunim bo'lgan, 6 yoshmidimmi, 7 yoshmidimmi, uyga mehmonlar yig'ilgan, bolalar, bilasizlar endi, qichu yosh bolani tug'ilgan kuni bo'lsa ham, kattalar o'z-o'zi bilan ovora bolalar o'z-o'zi. Uy to'la mehmonga. Endi bolalar albatta xalaqit berishyapti kattalarga. Bir payt bizani yig'dilar. Kelinglar, mana shu uzun yo'lagimiz bo'lardi, koridor. O'tqizib chiqlaring dedilar-da, o'tqizdilar hammamizni. Endi biz hayronmiz. Endi kimsan Botir Zokirov? U paytda bizning aqlimizga yetmagan buyuk inson, butun dunyoga taniqli bo'lgan, ajoyib ovoz sohib, unaqa narsalar hayolimizda bo'lmagan. Amakingiz kelyaptilar. Keldi, lekin o'tiringlar, aytmoqchimanki, juda bir oddiy hol bo'lgan. O'tqizib bizni o'ynatganlar. Qanaqadir o'yinlar, hozir eslolmayman, lekin nimadir bo'lardi, hali kim nimadir qilish kerak edi, kimdir qila olmasa, ebla olmasa davradan chiqib ketish kerak edi. Bo'ldi, sen chiq davradan deylardi. Shu hamma birma-bir ketib, bittasi qolardi, shu g'olib bo'lardi. Juda ajoyib bir o'yin bo'lgan. Shu narsani eslaymanki, shunchalik
bolaligi mehrlari juda katta bo'lgan. Bolajon bo'lgan. Bolajon bo'lganlar. Yaxshi ko'rardi. O'zi Zokirovlarning oilasida hamma bolajon. Adam rahmatli ham juda bolalarni yaxshi ko'rardi. Qatta ko'cha quyidek bor kichkina bolalarni ko'rsalar shu erkalatib yuzlaridan o'sha juda yaxshi ko'rardi. Botir Maqom ham shunaqa juda bolajon edi. Demak, dunyoga mashhur Botir Zokirov aynan o'sha o'yinni sizlar bilan o'ynaganlar, bolajonlar bilan. Siz aqlingiz yetmagan holda o'sha dunyoga mashhur san'atkor bilan bolalarcha o'yin o'ynagansiz. Ha, bo'lmasa hech kim shu narsani qilmagan. Bu boshqa odamlar ham bor edi, jiyanlar, endi ukalar. Yo, aynan Botir Maqom shu o'tirib bizani o'ynatib, hali xalaq bermasligimiz uchun, qiyich o'qimasligimiz uchun bizani qiziqtirib, chunki ular o'zlari juda qiziquvchan inson bo'lganlar. Juda ko'p kitob o'qirdilar, o'zlari she'r yozardilar, hikoyalar, librettalar. Endi buni hammaga ma'lum bu narsalar. Tarjimalar qilganlar. Lekin siz bevosita shu jarayonni o'z ko'zingiz bilan ko'rgansiz o'sha vaqtda bolaligingizda. Ha, albatta. Ularga ham borib turardik. Ular biz uchun qanaqadir boshqacha ko'rinardi. Muzeydek tuyulsa kerak. Ha, juda muzeydek emas. Oddiy xonadonlardan juda qattiq farq qilardi. Chunki o'zlari uni bezatishiga o'zlarini hissalarini qo'shganlar deb boshqacha edi. Ya'ni hamma joyda rasmlaydi, avtoportretlar. Unda juda yumshoq inson bo'lganlar. Unaqa qo'pol odam bo'lmagan, lekin avtoportretlarda sal jiddiy salobat bilan. Jiddiy salobat bilan, ayniqsa bitta mashhur avtoportretlar bor. O'shani esimda bor shu bo'lar. Hayron bo'lardim nimaga bu unaqa. Endi bolalarcha taassurotlar shunaqa bo'lgan. Oqsoppa, suhbatimiz avvalida jonli ijroda bir go'zal qo'shiqni bizga ijro etib berdingiz. Aynan ushbu taronaga to'xtalib o'tsangiz. Bu qo'shiq Hijron deb nomlanadi. U Atirgullar gullaganda degan film bor edi. Unda Botir Maqomlar Sobirjon rolini ijro etganlar, muhandis, injener. Bir bosh qahramonga oshiq bo'ladilar va shu filmdan Suleyman Yudakov bastalagan qo'shiq bu. O'zi Botir Zokirov ijodidan o'rin egallagan sizni eng sevimli qo'shig'ingiz. Shu qo'shiq desam bo'ladi, lekin yaxshi ko'rgan qo'shiqlarim juda ham ko'p. Lekin menga ko'proq hammaga tanilgan Rano, Gazli, Qaydasanlar qatorida ham deya olmayman. Juda ko'p ayniqsa yoqadigan qo'shiqlari o'sha juda qayg'uli, mungli Marobi bo'z. Yoki masalan shu Hijron qo'shig'i. Bu ko'p eshitmaymiz buni. Asosan 2-3 ta qo'shiqlarni ko'proq o'sha siz aytgandek mashhur bo'lganlar ko'p eshitiladi. Lekin Botir Zokirov baribir Majnun obrazida kuylardilar. Juda qayg'uli. Har bir aytgan qo'shiqlarida kuchli bir nola bor edi. Dard bor edi. Dard bor edi. Hattoki qanaqadir quvnoq qo'shiqlarni aytganlarida ham qanaqadir nola eshitilardi. Bu lekin meni taassurotim. Men shunday qabul qilaman. Lekin sizni ham hozir ijroingizda o'sha bir dard his etildi tinglaganda. Ovozingiz ham umuman o'zgacha. Oqstepa biz Otabek bilan hayron qolib qarab turdik. Rahmat jonim. Bir boshqacha yo'nalish, boshqacha ijro, boshqacha joziba. Rahmat. Oqstepa, mana bugun Botir Zokirovni tavallud ayyomlari. Mana shu kun sizni oilangizda, aynan Zokirovlar oilasida qanday nishonlanadi? O'zi ko'p yildan beri Davlat konservatoriyasida xotira kechalari o'tkaziladi. Lekin biz ham ko'p juda eslaymiz. Mana odam hayotlarida ham tug'ilgan kunlarimi, tug'ilgan kunlarim emasmi? Unaqa alohida bizda o'zi an'ana bo'lmagan tug'ilgan kunlarni nishonlash. Yo'q. Yoshligimizdan bizani unaqa juda ko'p hozirdagi tantanali unaqa o'tkazilmasdi. Lekin kunda har kuni eslashardi. Botir aka bundoq qilardi, bundoq qilib bo'lardi, har xil kulgili voqealar aytib berishardi. Juda ko'p bo'lgan narsa. Rahmatli dodamlar to'g'risida ham ko'p gapirib berishardi. Shu yoshligimizdan biz shu narsalarni eshitib, shu quloqimizga singib, shunaqa muhitda katta bo'lgan odammiz edi. Biz esa shu zaylda qalbingizdagi barcha ijodiy rejalaringiz omadli tarzda ushalishiga tilak bildirib qolamiz. Rahmat Odabek. Va tashrif uchun rahmat sizga Oqstepa, minnatdorlik bildiramiz. Totirikman nomingni osmonlarga ko'targim. Garchi noming osmondan yuksaklarda turgaydir. Daragingni yurtingning yalpizlari so'rgaydir. Nazming isin alarning dimog'iga yetkargim. Totirikman sen bo'lib qaytmog'im bor dunyoga.
aytmagan gaplaringni aytmog'im bor dunyoga. Orzularing, armoning menikidir endi yor. Zulmatlarda topingim sen qoldirgan ziyoga. Totirikman so'lmagay sendan qolgan bo'stonim. Bu qorong'i dunyoda mening yorug' jahonim. Umr yo'lda ketarman. Garchi bugun men yolg'iz, ishqing menga panohdir. Ruhing mening qo'rg'onim. Totirikman. Totirikman dillarga tuyg'ularing ulashgum. Vatanim deb kuyingan qayg'ularing ulashgum. Seni sog'inib kelgan chechaklarda qarzim bor. Qabring uzra ko'kargan qizg'aldoqla tillashgum. Totirikman. Jonimda, qonimda o'zing borsan. Ko'nglimning karvoniga o'zing bek, o'zing norsan. Garchi qo'llarimni sen tutolmasam endi hech. Bor ekanman, sen mening qalbimda barqarorsan. Otabek, ishqning do'sti vafo. Muxlisam, vafoning do'sti esa sabr. Sabrning do'sti hijron. Hijronning do'sti sher. Sherning do'sti shoir. Shoirning do'sti yana ishq. Azizlar, biz sizga atalgan tuhfalarimizni ulashishda davom etamiz. Dasturimizning navbatdagi mehmoni bugun tavallud ayyomi bo'lgan xalqchil elimizning sevimli shoiri, O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning rafiqalari Nazira assalom bo'ladilar. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz, Nazira opa. Rahmat. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz, Nazira opa. Aynan bugun mana shunaqa ulug' bir kunda siz bilan suhbatlashib, uchrashib turibmiz. Nazira opa, aslida shoirning chin ma'nodagi do'sti bu uni umr yo'ldoshi deyishadi. Chunki uni qalb tug'yonlarini, uni kechinmalarini anglay oladigan yagona inson. Siz Muhammad Yusufga qanchalik do'st bo'la oldingiz? To'g'ri aytdingiz. Oilada o'zini tinchini topgan, o'zini rohatini, osoyishtaligini topgan inson eng baxtli inson deb o'ylayman. Ayniqsa shoirlar bu bir o'zgacha bir dunyoni, odamlari, ularni bir ko'rgandan ichida nima borligini, ko'zida nima bir qanday bir o'zgarish bo'layotganini, ularni ruhiyatini sezib turmasang, ular bilan yashash juda ham qiyin bo'ladi. Ularga do'st bo'lish uchun ularni avvalo ko'nglini anglash kerak deb o'ylayman. Ko'nglini anglash uchun esa o'zingni nimalardandir ketishing kerak, o'zingni nimalardandir tiyishing kerak, o'zingni bag'ishlashing kerak deb o'ylayman. Shoirni rafiqasi bo'lish uchun shoir bilan haqiqiy ma'noda bir tan, bir jon bo'lib yashash kerak deb o'ylayman. Uni dunyo qarashlariga, fikr o'ylariga hamnafas bo'lish shartda. Albatta. Aytingchi, Nazira opa, Muhammad Yusuf o'zlariga kimlarni do'st deb bilar edilar? Muhammad aka ochig'ini aytadigan bo'lsam, hammaga do'st deb qaraganlar. Juda ham insonga bir ishonch bilan qaraganlar, chunki shoir bu shoir. Misol uchun har bir insonga bir yaxshi ko'z bilan qaraganlar. Endi kimlar unga qanaqa qaradi, bu boshqa masala. Lekin u kishi hammani o'zlariga do'st tutinib, hammaga ishonch bildirib, hammaga masalan bir o'zini bir yaqin insonidek bir yondashganlar. Uylarimizga kelib turadigan doimiy do'stlarimizdan mana Sirojiddin Said doimiy oilaviy do'st bo'lganmiz ular bilan. Yoki bo'lmasa, deylik, Nabijon Boqiy mana bular ijodkorlarni hammasi bilan ham yaqin bo'lganlar, lekin ularning ichida qanchalik ko'ngillariga yaqin olganlari endi yana o'zlariga ayon. Nazira opa, mana siz ham ijodkorsiz, shoirasiz, buni yaxshi bilamiz. Aynan sizning ijodingizda Muhammad Yusufni o'rni qanday? Uni o'sha sizning ijodingizda bo'lgan bir nafasi qanchalik bir sezilib turadi? Birinchi o'rinda ijodkor deb qaraganlar. Mana shu tomonlarni men doimiy qadrlaganman, chunki o'sha ijoddan to'xtab qolishimni xohlamaganlar hech qachon. Kitoblarimni chiqarishga undaganlar, yangi-yangi narsalar yozishga undaganlar. Shunga qaramasdan o'zlari ko'mak berganlar. O'zlari menga shu narsaga undab turganlar-da, doimiy o'sha masalan meni yozgan biror bir she'rlarim bo'ladimi, boshqa o'shanga o'zlari munosabatlarini bildirib yuqori qanday tushkun edilar. Qattiq qo'lmi yo
Mal ochig'ini aytsam, Muhammad aka ustoz ham desam bo'ladi ularni. Qaysi ma'nodaki, masalan, nimadir men bilmagan bir qiralarini, sir-asrorlarini she'riyatda, misol uchun, o'rgatgan joylari ham bo'lgan. Qaysidir bir men bilmagan biror bir tomonlarni o'rgatganlar. Tanqidchidirlar, yaxshi tanqidchidirlar. O'rinli, eng muhimi. O'rinli, juda o'rinli tanqid men to'g'ri qabul qilardim. Ularni va eng qizig'i mendan ham masalan endi birinchi o'rinda oilada misol shoir bilan yashaganingizdan keyin ularni ijod mahsullarini birinchi o'quvchisi yonidagi inson bo'ladi-da. Ayniqsa kechasi ijod qiladigan ijodkor inson ijodkori o'sha bedor turib bir hushyor bo'lib turmasangiz qiyin. Misol uchun ikki qator yozadimi yo bitta kuplet yo bitta she'r yozadimi o'sha paytda o'zini hissiyotlarini jilovlamasdan o'qib qanaqa chiqdi-ekin misol uchun boshqa bir insonga qanday ta'sir qilarkan ular bir xalq ko'radilar meni simondadi. O'shani o'qib bergan paytda menga qanaqa ta'sir qildi uni ham hisobga oladilar. Nimaga deganda mana demak men hayajonga solmadimmi o'sha she'r yoki o'sha bir asar yoki o'sha bir qator o'sha narsadan kechib qolgan paytlar ko'p bo'lgan. Endi ayol kishimiz baribir qaysidir ma'noda charchashimiz mumkin, oila tashvishlarimiz ham ro'zg'or yumushlari mumkin. Ana shunaqa paytda men juda hushyor bo'lishga harakat qilganmanki, ko'p ayrim-ayrim bir chiroyli bir bo'lajak yaxshi bir ijod namunasi deymiz she'rlarni kechib olishlari mumkin edi. Shuning uchun harakat qilganman, qo'limdan kelgancha lekin fikrimni albatta so'rardilar. O'zlar masalan qanaqa mana mana shu qanaqa fikring deb ko'p so'raganlar. Fikrimni aytardim, olgan paytlari ham ko'p bo'lgan lekin inobatga olardilar. Nazira opa, ayol kishi tabiatan o'zi rashkchi hisoblanadi. Ijodkor ayol esa o'ta rashkchi bo'ladi deyshadi. Bilamizki, mana O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova bilan ijodiy hamkorliklari juda ham samarali bo'lgan va ko'pchilik muxlislar o'sha Muhammad Yusuf bilan birgalikdagi ijod namunalaringiz, o'sha qo'shiqlaringiz baribir o'zgacha edi. Shunday qo'shiqlar hozir yo'q deb o'zlariga aytishgan. Va o'sha tullar bedor bo'lib hattoki qo'ng'iroqlashib ijodiy hamkorlik bo'lgan. Sizning munosabatingiz qanday bo'lgan? Baribir ayol kishi, sizning umr yo'ldoshingiz Muhammad Yusuf. Endi bilasizmi, avvalo rashk borasida men o'zlariga rashk qilishim mumkin, lekin ular ham masalan meni rashk qilishlari mumkin, lekin men ham ularni rashk qilganim bilan yozgan narsalarga rashk qilmaganman, boshida qilganman, lekin keyinchalik baribir nimaga deganingizda bu bir yaxshi she'r. Misol shoir avvalo shoir o'zi to'g'risida yozilmaydi. Faqatgina o'zi to'g'risida yozmaydi. U ko'pchilikning dardini yozishi mumkin. Masalan, ko'nglimda bir yor, qo'ynimda bir yor deganda ham katta bir shoshuvga sabab bo'lgan bu she'rlar. Yoki turkman qizga uylanaman. She'rda emas, u Nazira opa aytyaptilar-ku. Masalan, tuni bilan o'tirib o'sha bir she'r ustida qo'ng'iroqlashib, fikrlashib o'tirishadi. Shunaqa holatlarda. Holatlar. Endi masalan, Yulduz Usmonova to'g'risida gapirdingiz. Muhammad aka, avvalo bir narsani aytishim kerakki, u kishi ayollarga nafaqat san'atkor ayollarga, umuman ayollarga nisbatan men juda ko'p kuzatib birga yashaganingizdan keyin fe'l-atvorini o'rganasiz bilasiz-ku. Ayol kishi deb misol uchun opam, singlim deganday bir to'g'ri ko'zda qaraganlar-da. Masalan, Yulduzxon bilan ham bir aka singildek bo'lishgan. Nazira opa, bugun ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Rahmat. Tashrif uchun rahmat. Nazira opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Demak, yaxshi she'rlar bilan muxlislarni xursand etib yuring deb sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. An kio des kios un giorno e piolla gioia il cuore tutto parlarmi Assalomu alaykum.
qoil tasanno deyishimiz darkor. Rahmat. Mana pomidor. Ketsizlar. Muxlisaxon, ijodni qanday ta'riflash mumkin? Har qanday ta'rif bersak yarashadi. Masalan, ijod har qanday taomdan totli. Oshxonaga mos, lekin o'ziga xos ta'rif bo'ldi. Ha, va Otabek, bugungi nonushtamiz ham har qachongidan boshqacharoq bo'lishi kutilmoqda. Negaki, Shirchoy dasturining aynan bugun nonushta sahifasida mehmonimiz opera xonandasi Nihol mukofoti sovrindori Barno Ismatullayeva. Ulardan foydali nonushta. Sizni xush ko'rdik oshxonamizda. Assalomu alaykum. Xuddi o'zingizni oshxonangizdek his etib, ijod Joshi bir ilhom keldi shekilli, juda ham ajoyib ariyani ijro etdingiz. Har doim oshxonada nimadir tayyorlayotgan paytimda albatta nimadir xirgoya qilishga harakat qilaman. Chunki u o'zidan o'zi keladi. Odam nima bilandir band bo'lsa, ijodkor odam har doim bir ilhomlanib, nimadir aytgisi keladi. Keling, mana shu ilhom og'ushida bugun nonushta tayyorlaymiz. Otabek, bizga ham qo'lqoplarni berasiz. Biz Barnoxonga yordam berib olsanglar juda ham xursand bo'lardim. Darvoqa Barnoxon bugun nima tayyorlanadi? Shuni aytib o'tsangiz, masalliqlarini sanab o'tsangiz. Bu salatni nomi men o'zim sevib iste'mol qiladigan salat bahoriy tuhfa. Masalliqlar demakki bizga kerak bo'ladi. Barnoxon, krab tayoqchalari adashmasam? Krab tayoqchalari, mayonez va mayonez, pomidor, ko'katlar va sarimsoq piyoz hamda pishloq. Juda qattiq pishloq, qattiq pishloq. Otabek, keling, yordamlashamiz. Rahmat. Men yo'q, pishloqni qirg'ichdan chiqaramiz. Ha, marhamat. Ikkopcha bilan birgalikda qirg'ichdan chiqarishimiz kerak. Menga menimcha ish qolmadi shekilli. Hop. Siz savol berasiz. Ha, Barnoxon, mana o'zimdan kelib chiqib aytaman. Taom ko'proq iste'mol qilish sizga ma'qulmi yoki oshxonada taom tayyorlash jarayoni ko'proq ma'qulmi yoki shunchaki tomosha qilish? Qaysi bir sizga yaqinroq? Ko'limga yaqinrog'i tayyor ovqatni yeyish. Tanovul qilishadimi? Tanovul qilish, to'g'ri. Chunki uyda turmush o'rtog'im o'zlari juda ham yaxshi oshpazlar va ularni tayyorlagan taomlardan keyin men tayyorlasam sal uyalib qolaman. Taqid qiladilarmi siz qilgan taomlarni? O'xshamaydi. Yo'q. Aksincha, men ovqat tayyorlagan kunim qanaqadir bayram bo'lib ketadi. Uyda. Chunki har doim ham bo'lavermaydi degan narsa. Turmush o'rtog'ingiz kasblar oshpazmi? Yo'q, ular opera ijrochilari. Ha, ular ham san'atkorlar. Ular ham opera aytadilar, tenor ovoziga ega. Qator xalqaro ko'rik-tanlovlarda o'zlarini ko'rsatganlar. Hozirda mana erkin ijodkor sifatida har xil teatrlarda ijro etib keladilar. Juda ham soz. Demak, oilangiz san'atkorlar oilasi ekan. Barnoxon, hozir sarimsoqni qirishdan o'tkazamizmi? Sarimsoqni ha. Juda ham ko'plab xalqaro bir tanlovlar, festivallar, konsertlar, nufuzli tadbirlarda ishtirok etasiz. Keling, mana shu tadbirlar haqida gaplashsak, ya'ni dunyoni qaysi burchaklarida siz o'z san'atingiz bilan ishtirok etib, bir nufuzli o'rinlarga deymizmi, sovrinlarga sazovor bo'ldingiz. Opera san'ati bilan. Men uchun bir ajoyib hayotimda chiroyli voqea bo'ldi. O'tgan yili 2017-yilda dunyo opera ijrochisi degan ko'rik-tanlovda eng kuchli 20-talikka kiritildim. Nechta davlat qatnashgan? Butun dunyo bo'yicha. Dunyo ko'rik-tanlovi deb nomlanadi o'zi ham. Va unda barcha xalq, barcha rivojlangan davlatlar qatnashdi desam ham to'g'ri bo'ladi. Uni boshida etaplari, boshidagi bir nima deydi? Bosqichlari juda ham ko'p. Har bittasidan o'tish kerak. Birinchi faqat videoni tomosha qilib, undan keyin baho berishadi. Hamma etapdan o'tib, shu 20 tagina odam qolganmiz. Adashmasam, 3000 dan ortiq opera ijrochisi qatnashgan. Barnoxon, O'zbekistondan faqat opera xonandasi siz bu tanlovda qatnashdingizmi yo boshqa o'zbek opera xonandalari ham bormidi? Yo, bu paytgacha to'g'risi bu ko'rik-tanlov eng nufuzli ko'rik-tanlov sanaladi dunyo bo'yicha va aynan shu ko'rik-tanlovda men o'zim baxtli bir insonman deyishim mumkin. Ilk marotaba
O'zbekiston nomidan O'zbekistonni men nima deydi namoyish qildim. Juda ham soz. Va bundan juda ham xursandman. Men ham juda ham baxtiyorman. Qaysi asar bilan ishtirok etdingiz? U yerda agar sanab o'tiladigan bo'lsa 20 ga yaqin asar aytiladi. Bir-biridan qiyin ariyada. Bir ijrochidan 20 ga yaqin asar. Ha, 20 ga yaqin asar tayyorlash kerak. Har bitta konsertda, konsert sifatida o'tiladi. Har bitta konsertga tomoshabinlar keladi, tomoshabinlarni o'zlari baholaydi. Va shuna qilib konkurs davom etaveradi. Tomoshabinlar va har bitta keladigan bir muxlis operani bir shinavandasi har bittasi kerak bo'lsa opera ijrochisidan ham kuchliroq biladi. Shu darajada hayron qolarli darajadagiki, ha, nazariy bilimlar menimcha o'shular endi ularni ijro etishadi. Ularni ichida ha, tanqidchilar, musiqashunoslar, kompozitorlar, taniqli opera ijrochilari bo'ldi. Albatta. Zerikib qolmaslik uchun bir o'yinimiz bor edi. Blitz savol-javobga o'xshagan mana shu o'yinni birgalikda o'tkazamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, opera xonandasining oshxonasi deya nomlanadi bu o'yinimiz. Xo'p, ikkala variantda birini tanlashingiz kerak. Tayyormisiz? Siz jarayonni davom ettirasiz. Tez-tez javob berasiz. Bo'l, yaxshi. Oshmi yoki sho'rva? Osh. Makaronmi yoki mosh? Mosh. Kartoshkami yoki sabzi? Kartoshka. Qalampirmi yoki murch? Ikkalasi ham mosh. Yo, bittasi tanli. Mayli murch. Murch. Choymi yoki suv? Choy. Olmami yoki shaftoli? Shaftoli. Banan yoki apelsin? Apelsin ko'proq yeyman. Salatmi yoki sous? Salat. Xol mevami yoki quruq meva? Xol meva. Qovun yoki tarvuz? Qovun, jon edim. Qovoq yoki baqlajon? Qovoq. Qovoqli mantini yaxshi ko'raman. Juda ham. Onam tayyorlab beradilar. Bunga yetadigan narsa yo'q. Xo'p, biz deyarli hamma masalliqlarni to'g'rab oldik. Barnoxon, opera xonandasini bir kunlik kun tartibi qanday? Masalan, unda demakki, o'sha hayotida aynan kundalik turmush tarzida nimalar mumkin-u, nimalar mumkin emas, qanaqadir qonun qoidalar bormi? O'zi to'g'risi qanaqadir bir ramkalarda bir o'zini odam ushlasa, menimcha bir har xil muammolar kelib chiqaveradi deb o'ylayman. Hech qachon bir bunaqa mavzuda o'ta jiddiylashib ketish kerak emas. Hayotga bir har doim pozitiv qarash kerak deb o'ylayman. Va qolgan narsalar menimcha asosiy emas. Hozir Myunxenda, Venada ijod qilaman va aytib o'tmoqchimanki, meni ijodiy tomonlama agar o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, faqat teatrlarda katta yaxshi bir Avstriyaning, Germaniyaning teatrlarida ijrolarim bor. Mana 18-19 yillarga shartnoma tuzganmiz. Lekin bu borada shaxsiy hayot chetda qolib ketmaydimi? Ya'ni kim siz agar xorijda ijod qilsangiz? Men aytib o'tmoqchiman, o'zimning oilamdan kelib chiqadigan bo'lsam, mani turmush o'rtog'im ham shartnomalari mana hozir sentyabr-oktyabr oylaridan boshlanadi Shvetsariyada. Men Germaniya, Avstriyadaman va bu o'ylaymanki, ijodkor odamga hech qachon xalaqit bermaydi. Mana Barnoxon xabarimiz bor. Kuni kecha juda ham katta konsert dasturi tashkil etildi. Unda O'zbekiston xalq artisti Ismoil Jalilov boshchiligidagi ularning ijodiy hamkorlari bilan birgalikda asl san'at muxlislari juda ham opera san'atini yorqin namoyandalar ijrosidagi go'zal ariyalardan bahramand bo'lishdi. Bilishimiz bo'yicha siz Ismoil Jalilovni shogirdlar ekansiz-a? Ha. Ustozim bo'ladilar Ismoil aka. Bu konsertga to'xtalib o'tsangiz, taassurotlar qanday? Aslida to'g'risini aytsam, mana shu konsert uchun keldim Toshkentga. Bu orada bir kelish rejada yo'q edi. Chunki u yoqda yaqinda premyeramizga tayyorgarlik bo'lib o'tayotgan payt edi. Va lekin mana Ismoil aka va konsert tashkilotchilari taklif qilganda men yo'q deya olmadim, chunki nima deydi, ona yurtdim. Anchadan beri konsertda aytmagan edim bu yerda mana. Ayniqsa bir juda ham katta tantana bilan nishonlandi.
tanlandi. Mana O'zbek milliy simfonik orkestrini meni eng sevimli orkestrlarimdan biri, chunki o'zim shu Toshkentdagi paytimda har doim ular bilan konsertlar berganmiz va o'zim shu bir orkestr bilan har doim hamkorlik qilganman desam ham to'g'ri bo'ladi. Menimcha o'z yurtida jonajon sahnada kuylash boshqacha hayajon bo'lsa kerak. Albatta. Barnoxa, ana endi tat ko'ramiz. Albatta, bir juda ham chiroyli mohirona tayyorlangan salatimizni marhamat oling. Bahor hadiyasi deb nomlanadi. Asosiy jarayonga yetib keldik. Hammani sevimli jarayoni desam ham to'g'ri bo'lsa kerak. Yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Qanaqa Otabek bo'ya shu krab tayoqchalarini mazasiga qiziqayotgandingiz? Juda mazali salat bo'libdi. Bu yerda sarimsoq piyozni alohida ta'mi ham ajralmoqda. Uyg'unlashib krab tayoqchalari bilan. Barnoxon, juda ham bir mazali salat, haqiqatan ham o'zgacha bir ta'm. Endi shu o'rinda siz bilan suhbatimiz sekin-astalik bilan o'z nihoyasiga yetyapti. Shunday ekan, savollarimizni berib olishimiz kerak sizga. Mana siz hozir ustozingiz Ismoil Jalilov haqida aytdingiz. Ular bilan yana bitta sahnada ishlaganimdan bir o'zgacha faxr tuydim dedingiz. Bugun sizni ijodingizga, ijodingizdagi mana shu o'sishlarga ustozingizning munosabatlari qanaqa bo'lyapti? Ular sizni kuzatib boryaptilar albatta. Albatta, albatta. Qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, har doim ustozim bilan maslahatlashaman. Har bitta bir katta ishga qo'l urishdan oldin har doim Ismoil akani maslahatlarini olaman. Men har doim ularga maestro deb murojaat qilaman. Maestro nima deysiz? Telefon qilib olib, har doim boshlarini og'ritaman desam ham bo'ladi. Haliyam aslida ha, albatta, albatta. Chunki Ismoil aka ikki otamdek bo'lib qolganlar. Mana ota-onam ham albatta ota-onam bilan maslahatlashaman, nima deysizlar, shunaqa taklif bo'lyapti, nima qilsak bo'ladi, qanaqa bir yo'l tutsam to'g'ri bo'ladi deb har doim so'rayman. Ismoil aka men uchun bir nima deydi, ideal jihatidagi inson, ijrochi, ijodkor desam juda ham to'g'ri bo'ladi va mani hurmatim cheksiz Ismoil akaga. Har doim mani ijodimni ko'rib xursand bo'lganlar. Keling, bizni ham hozir yana bir karra xursand qiling, ya'ni bir ariyadan bir parcha ijro etib bersangiz suhbatimiz so'ngida. Bu Omio Babbino Caro Janis Kiki operasidan bir chiroyli ariya ham tomoshabinlarimizga manzur keladigan deb o'ylayman. O mio babbino caro, mi piace bello, bello, vuoi andare in porta rossa a comprare l'anello. Sì, sì, ci voglio andare, e sarà mai sempre andrò sulle monte vecchio, ma per buttarmi in arno. Bravo! Bu sohir ovozingizga aslo ko'z tegmasin Barnoxon va har doim dunyo sahnalarida mana shu betakror ovoz jaranglab tursin. Rahmat. Tashakkur. Rahmat sizlarga. Taklif uchun salomat bo'linglar. Rahmat. Bo'lib qoldinglarmi? Aziz aka, tezlashinglar. Rahimjon bo'la qoling. Otabek. Ha, labbay. Nima bo'lyapti? Nega hamma qayerga shoshyapti siz? Shoshiryapsiz tasvirchilarni, hali ko'rsatuv tugamadi. Hay, yodimdan chiqdi sizga aytishimiz. Bugun axir bir hamkasbimizni tug'ilgan kunlari. Shuni hozir tabriklagani barchamiz yig'ilib bormoqchimiz. Yuring sizdan. Rostdanmi? Xo'p, mayli, kech bo'lmasa ko'rsatuvni yakunlab olaylik. Darvoqa.
Azizlar, ko'rsatuvimiz o'zini xoyasiga yetib borar ekan, umid qilamizki, ortiq qolgan daqiqalar mobaynida sizning hayotingizdagi go'zal lahzalarni hech bo'lsa-da unumli o'tishiga o'zimizni munosib hissamizdan qo'sha oldik. Qadrli muxlislarimiz, hayotingizda har bir kun sovg'alarga va albatta tabriklarga boy bo'lsin. Yaxshi kunlarda yorug' yuz bilan Milliy telekanalda yana ko'rishguncha. O'zingizni biz va yaqinlaringiz uchun asrang. Omon bo'ling. Xayr. Qani bo'la qolinglar.